Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar. Maksimum jamoasining navbatdagi konsert dasturiga xush kelibsiz. Barchangizni xush ko'rdik azizlar. Bugun ham jamoamiz tomonidan sizlarga bir-biridan ajoyib bo'lgan sahna ko'rinishlari tayyorlab qo'yilgan. Ularni e'lon qilishdan oldin bir narsaga aniqlik kiritib o'tmoqchiman. Bugun ishonchim komil, respublikamizning barcha hududlaridan, barcha viloyatlaridan mehmonlar kelgan. Faqatgina menga qiziq, bugun vodiydan ko'p mehmonlar keldimi yoki vohadan? Hamma o'zini biladi, vodiy, voha qandayligini. Tayyor bo'lsanglar, men vodiy deganimda vodiyliklar baqir-chaqir, qiyqiriq, qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Tayyormisiz? Demak, 3, 2, 1. Qani vodiy? Gap yo'q. Endi vohaliklar tayyor turamiz. 3, 2, 1. Qani voha? Qoyil qolish kerak. Va barchamiz bir kuch bo'lib, yagona bo'lib, bir butun bo'lib, qani O'zbekiston! Mana shu kayfiyatni ushlab qolamiz va o'z sahna ko'rinishlarimizni boshlaymiz. Dastlabki sahna ko'rishimiz sizni bolalik davringizga qaytaradi. Barchaning maktabda o'qigan paytida mana shunday sinfdoshi bo'lgan. Darsdan boshlandi. Xo'sh, hurmatli o'quvchilar, kimyo darsini boshlaymiz. Azoda. Darsdan keyin qolasiz, qo'shiqni repetitsiya qilamiz. Xo'sh, hamma tayyormi? Tayyor. Assalomu alaykum domla, uzr, sal kechikdiginni. Mahmudov, kechirasiz. qayerda yuribsan? Kechirasiz, sal kechikdik deyapman. Yarim soat bo'ldi dars boshlanganiga. Kir sinfga. Хорошо. Azim, qani, yaxshimi aka? Yaxshimisan? Oy, intizor, qanday? Buni qara. Qani. Mahmudov, sen eshak bo'lganmisan, ha? Kechib kelganing yetmagandan yana hamma bilan so'rashib chiqasan, chiqib ket sinfdan. Хорошо. Yo'qol ko'zimdan. Mayli, gaplashamiz. Davay, sog' bo'linglar. Mayli, davay, gaplashamiz. Mahmudov, davay, ustoz, gaplashamiz. Bizda solishtirishni juda ham yaxshi ko'rishadi. Bizda bunday ekan, chet elda esa unday. Nimaga chet elda mana bunday, bizda esa bunday deb solishtirishadi. Biz ham solishtirib ko'rdik. Chet elda o'g'irlik qanday bo'ladi? Give me money. Yes. O'g'irlik bizda biroz boshqacha bo'lar ekan, ko'ramiz. Xo'p, bu yoqqa bir 500 ta daraxt ekasizlar. Хорошо, kim bu 1 milliard kal bilan. Xo'p, bu yoqqa bir 9 qavatli bino qurasizlar. Bir 10-15 milliardga hal bilan kim bu? Unaqa bo'ladigan bo'lsa, yoniga velosiped uchun yo'lakcha ham quringlar. Uni bir 500 million yal qilamiz uni. Kechirasiz, bir minut. Men tushunmayapman. Bu yerda qayerda o'g'irlik bo'lyapti o'zi? Indamay turing. Konkretni o'g'irlik shu yerda bo'lyapti. Bo'lmasa, fantanni ham ayting. Uchastkalar mo'rak bo'lsa. Rahmat. Kim bu? Oilada ovqat pishmay qolsa, chet elda mana bunday holat bo'lishi mumkin. Oh, Jennifer. Bugun nima ovqat qilding? Bugun ovqat qilishga ulgurmadim. Okay, nothing. Bolalarni kiyintir, o'zing ham keyin restoranga boramiz. Let's go. Bizda oilada ovqat pishmay qolishi qiyin holat, ammo shunday bo'lib qolsa, bizningcha mana bunday bo'lishi mumkin. Otang yaxshimisiz? Voy, dadasi yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Tuzumisiz? Ha? Ovqat qildingmi? Voy, ovqat qilish esimdan chiquvdi-da. Ha? Bolalar kiyintir. Voy. O'zing kiyin. Voy. Dadasi, restoranga ketamizmi? Uni yerga ketasan. Farzand tarbiyasi murakkab vazifa. Chet elliklar farzand tarbiyasi bilan taxminan mana bunday shug'ullanishadi. Jack, ushladimmi? What? Chekyapsanmi sen? What the film ko'rib chekyapsanmi sen? Oh, father.
Menga yana bir marta qo'l ko'tarsangiz, sudga beraman. Sud, okay, I'm sorry, okay. Bizda farzand tarbiyasiga juda ham jiddiy qarashadi. Shuning uchun ham har doim otalar xushyor, marhamat. Sardor, mahallada istemezsen ikisi boşlarsan bana. Ben sana şu tarbiye kıldım mol, eşek, hayvan. İçiyapsan mı sen? Baqirma. Men siz bilan sudda gaplashaman. Ya bu çakıştı ya. Boşlaptı bu. Bolalik davrimizda hammamiz o'ynagan o'yinlardan biri oq teragim, ko'k terak o'yini. Biz tasavvur qilib ko'rdik, mana shu o'yinni oddiy xalq hamda hokimiyat vakillari o'ynasa qanday bo'lar edi? Ko'ramiz. Oq terakmi, ko'k terak, hokimiyatdan sizga nima kerak? Ayting. Gapiramiz. Bizga hokimiyatdan gaz kerak, svet kerak, yo'llar to'g'irlash kerak. Undan tashqari oylikni ham oshirish kerak. Yana bitta narsa, korrupsiyaga qarshi kurashish kerak. O'ynamayman. Hokim bu, o'yin buzuqlik qilmang. O'ynaysiz oxirigacha. Bu yoqqa keling. Hozir gaplashamiz, konkret. Bo'ldi, o'ynaydi bu. O'ynaydi. Oq terakmi, ko'k terak, xalqdan sizga nima kerak? Xo'p, bizga hozir savol bergan bolaning ism familiyasi kerak. Xo'p. Telefon nomeri kerak, ish joyi kerak, keyin toshni adresi kerak. O'ynamayman, Brochka. Endi konkret o'ynaysiz, buyoqqa keling. Erkak kishi uyiga har kuni har xil kayfiyatda kelishi mumkin, bilib bo'lmaydi. Chorshanba kuni erkak kishi uyga kelishi, ko'ramiz. Uni qara, mana ana aptini qaray. Bacha degani ham shunday bo'ladimi? PUBG'dan boshini ko'tarmaydi. Onang qani? Ha, dadasi muncha baqir-chaqir qilasiz? Onasini aptiga qarada. Xotin degan ham shunday bo'ladimi? Mana oningga tarbiya bersang o'lasanmi? Ha? Nima qilib tarbiya? Kundan kunga senga o'xshab ketyapti-ku. Tarbiyasi bilan shug'ullan bu ahmoqingda. Bolani nima urasiz? Payshanba kuni erkaklar taxminan mana bunday uyga kelishi kerak. O'rgillay. O'zimni bachamda bu. PUBG'ni quroli o'tallab. Onangiz qayerdalar? Ibi. Bu tuydagidan ham chiroyli bo'lib ketdi-ku. Onajonisi o'rgilib ketay, muncha ham ochilib ketibsiz. Rahmat. Bu ham tushunadi-da, o'zimni bachamda. Onasi, yuring Qodirxonni ko'raylik qani. Navbatdagi sahna ko'rinishimiz fantastika janrida. İlk marotaba poytaxtimiz Toshkentdan Surxondaryoga Damas avtomashinasida JM rahbari yo'l oldi. Ana, Surxondaryo yo'llari. Voy, bo'ldi. Voy. Qalib, Pazonochnik ket. Voy. Qalay ular ekan? Voy, yomon. Men xalqni endi tushundim. Men bor uzr, ko'zimiz ko'r bo'lgan ekan shuncha payt. Bu bilan shug'ullanmasa bo'lmaydi. Bu murojaat qilmasa bo'lmaydi bunga. O'zingiz GMda ishlab chiqaradigan Damas bu. Damas legendardi. Mana yo'lni qarang, Qashqadaryodan yurib bo'ladimi shu yerdan qarang. Hokimlar faoliyati davomida turli xil vaziyatlarga duch kelishi mumkin. Ba'zida ular jahldor bo'lib qoladi, ba'zida mehribon. Bizning hokimimiz esa biroz qo'rqoq. Hokimlar mumkinmi? Kiring. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'limidan rahmat. Onang. O'zi chaqiruvdi, nima qochib ketdi, hayronman.
Ma'lumot o'rnida yaqinda dunyo aholisi rasman 8 milliardga yetdi. Eng ko'p aholi Xitoyda istiqomat qilar ekan. Bundan 10 yil oldin Xitoyda har 3-farzand uchun jinoiy javobgarlik bor edi. Biz tasavvur qilib ko'rdik, bizda ham 3-farzand uchun sud qilinsa qanday holat bo'lar edi? Turing, sud kelyapti. Xo'p, hurmatli ayblanuvchilar. Sizlarda bu jinoyatni qilishingizga nima sabab bo'ldi? Av devona savol bo'ldi-ku. Av nima sabab bo'lishi mumkin? Qiziq ekan-ku, zerikish, bekorchilikdan-da. Yig'lama. Xo'p, sizlar bu jinoyatni qilishingizga kimlar yordam berdi? Ya birov kim kerak? Xotin bilan ikkovda, ye. Ha, endi qarashgan bo'lsa, hozirroq elektrosetdagilar qarashgan. Svetni sharaq qilib o'chiradi. Bu xotin ham yomon-da. Jitir-jitir qiladi, ko'zni qisa o'tadi. Jitir-jitir qiladi, ko'zni qisa bu tomonga o'tadi. Tog'ayoz ko'zni qisonmadi, mana 3-jiyanchalik bo'lib o'tiribmiz-da. Qilgan ishingizlardan afsusdamisizlar? Wow, ustamizlar deydi. Men qarang, ana shunchagina imkoniyat bering. Hasan, Husan, Toyir, Zoir, Potmazuq, avtomat bu. Sizlar Jinoyat kodeksining 451-moddasiga binoan 10 yilgacha alohida xonada yashaysizlar. Uzr. O'rta sudya shaxsiy advokat sifatida shikoyatim bor. Alohida yashash og'ir hukm. Undan ko'ra issiq suvni kesib tashlaylik. To'xta, Bittang alohida uzib undan ko'ra kesib tashlay. Sudyamisan 6 yilga kes, 12 yilga kes. Boraman, o'tiraman, kelaman. To'g'rimi xotin? Yur bombichgan.